Bugungi kunda internetda o'zini ishonchli va xavfsiz his qilish muhim bo'lmoqda. Chunki xil nayranglar soni ortib, turli kiber hodisalar ko'plarni tuzoqqa tushurmoqda. Ishonuvchan xalqimiz esa kiber jinoyatlarni ortishiga istamagan ravishda hissa qo'shmoqda. Mutaxassislar bunday onlayn hujumlar va xatardan saqlanish uchun kiber gigiyenani o'rganish lozimligini ta'kidlamoqda. Andijonda o'tkazilgan kiber haftalik doirasidagi targ'ibot tadbiri ham shu maqsadga qaratildi. Unga ommaviy axborot vositalari va blogerlar jalb qilingan. Dastlab shu haqida Bank plastik kartasını, rakamını aldab so'rab olish juda ham ko'p. Haftalik doirasida jurnalist va blogerlar ham aholiga kiber jinoyatchilik haqida ma'lumot berishga, ularni aldanib qolmaslikka chaqirishga yordam berishlarini o'tkazilgan matbuot anjumanida so'rashdi. Ular bu borada samarali hissalarini qo'shishi mumkin deyishmoqda mutaxassislar. Bu ko'zlangan targ'ibotning bir turi. 12 turdagi tadbirlar olib borilishi aytib o'tildi. Jinoyatlar yo'qolsa, arizalarni kelib tushishi 60% ga oshgan. Bir yilning ichida 60% ga oshyapti. Bundan tashqari joriy yilning 5 oy davomida 1 milliard so'mga yaqin fuqarolarning pul mablag'lari talon-taroj qilingan. Bu pul mablag'lar nima sababdan talon-taroj qilindi? Buni tahlillar natijasimizda ko'ryapmizki, asosiy sababi fuqarolarga yaratib berilayotgan imkoniyatdan to'g'ri foydalanmaslik. Yo'qolsa yetarlicha bilim ko'nikmaga ega bo'lmasdan turib, o'zini o'sha kelgan SMS kodini berib qo'yishi, yo'qolsa yolg'on soxta xabarlarga ishonib, o'zini bank karta ma'lumotlarini o'sha saytlarga kiritib qo'yish holatlari uchragan. Messenjerlar va ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan so'rovnomani to'ldirish orqali 5000 dollar yutib olishni taklif qiluvchi havolalar, shu kabi aksiyalar, oson pul yutib olishni taklif qiluvchi elektron va onlayn o'yinlar, fake e'lonlarga kirmaslik bu tuzoq ekanligi aholiga tushuntirilmoqda. Bu kabi firibgarlik holatlarida aldanib qolganda qanday yo'l tutish kerakligi aytilmoqda. Haftalik doirasida turli xil musobaqalar ham bo'lib o'tdi. Bugun Akmal Mo'ydinov, Andijon.